bolalarimiz, bizlarning farzandlarimiz, bizlarning nevarlarimiz bizdan ko'ra bilimdon, bizdan ko'ra kuchli, aqlli, dono va albatta bizga nisbatan baxtli bo'lishi shart. Bu tuproqning farzandlari bek bo'ladi. Topgan tutgan davlatlari erk bo'ladi. Ildizlari hazrati o'zbek bo'ladi. Beshigida avliyolar o'sgan ilm, sadoqatni yurtboshingdan o'rgan ilm. Bugun sizsiz yuraklar g'amga cho'madi. Qushlar ham sizning qabringizga qo'nadi. Alloh sizga jannatni ato qiladi. Vatan deb yonib kuygan islom bobom, boshimiz poyingizga egik bobom. O'zi uchun yashamas bunday inson kam, ilm deb, yurtim deb uyquni bilmas. Kamtarlikda unga hech kim teng kelolmas. Shu yurt deb jon bergan islom bobom, boshimiz poyingizga egik bobom.